Так, bu tarafda Вы себя снимаете или это? На YouTube. На YouTube, да, Да. снимаете? А, молодец. Bular качественный narsalar bor, да, удобно. Удобно, да, в руках не держать. Nechi pul ekan? 400 ming, a? Bu bochka 400 ming. Monitorlarchi? 150 kam bor. U 40 lik televizor bormi ichida? Bor, bor. Smartmi? Smart. Обычный. Nechi pul ekan? Koreyskiy. Koreyskiy. 1 million 300 ming. Zo'r o'rtoqlar. Telefon nomeringiz? 90lik 407 1202, a? 1202. Aka, kelaverasizlar, Farg'ona shahar, Zakanaldagi baraxolkadamiz. Zo'r. Ha, semestrlar ham bor ekan. Nechi puldan boshlanib, nechi pulga to'xtaydi? Semestrlar. 200 dan boshlab 150 gacha kami bor. 150 dan 200 gacha ekan o'rtoqlar. Hali undan qimmat narsa yo'q. Prosta kelib savdolashib olsanglar bo'ldi ekan. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu taraf kiyimlar, bu taraf esa elektronika yana shu. Tak, xurmolar. Zo'r. Endi men bitta tepaga chiqaman, o'sha yerda bitta elektronika kolonkami nimadir ko'rdim-da. Mana shu kolonkani olaman endi videoga. Kolonkani olaman videoga. Hamma mani olmang deydi. Zo'r ekan. Nechi pul aka? Bu nechi pul ekan? Nechi pul ekan? Aka, DVD'si bilan bo'lsa 1 million 300 kami bor, agar bez DVD bo'lsa 1 million kami bor. 1 million kami Aka, bor. faqat bitta kasseta ishlamaydi xolos, hamma yoq ishlaydi. Ha, yo'q. DVD hammasi tushadi, telefon. Ну, bitta narsa aka, ani magazin job hozir menga против bo'lib qolish, chunki katta magnitofon nima bor, центр qorasi bor. O'tgan yakshanba sherigini sotdimda. 300 ming bering, nima qilaman deb. 300 bersam, tekshirib olasiz dedi. Qorani qo'yib qo'ygan ekan. Qo'ysak ovozi yo'qolib ketdi. Bu LGda bular baquvvat. Zo'r. 1 million 300 ga berasiz. Ya kami bor. Ha, undan kami bor. Hisobda birga to'g'ri keladi. Akaga uchiraverasizlar. Hamma manomen deydi, ey. O'zi chiqib butun xalqni oldida narsa sotadi. Yana mana olmang deydi. Naborot ularga yaxshi-yu tekin reklama. Buni bilganlar biladi-da endi jigarim. Kim biladi buni ana yoshligimizda chipli kolonka desa ana ertalabdan kechgacha qo'yib oqib bir loj qilib ishlab turib mana shu narsani sotib olardik-a. Ko'chalarda dipis dipis qilib ha velosipedlarga qo'yib yoshlik baribir boshqacha o'tgan. Nechi pul ekan? 60 ming. Qaraydi o'sha paytda 60 ming bo'lsa. Qaraydi. Paytda biz 200 ming ham topa olmasdik. Ha, bu tarafda bunaqa narsalar bor ekan. Arzon o'rtoqlar, baribir arzon. Tak. Varenyadan tortib hamma yoqqacha bor. Murabbo deydi-yu. O'shanaqa. Boshladingizmi? Boshladim aka. Assalomu alaykum. Tuzumsiz, charchamayapsizmi? Rahmat, zo'r. Xullas bozor ko'ryapsizlar, keng. Judayam keng. Просто yurib zerikadida odam deydi-yu. Oo, shu yerda yana men Mers rul ko'rdim o'rtoqlar. Shu yoqqa boraman hozir. Ha, bratanni olay o'ziga. Obuna bo'lib qo'ying deyin. Gap yo'q. Maslniy radiator. Nechi pul ekan radiator maslniy? 300 ming kami bor. Gap yo'q. O'rtoqlar, kelaverasizlar. Qani men bitta ko'raychi. Gap yo'q. Aka, nechi puldan boshlanadi telefonlar? 50 ming, 60 mingdan nechi pulgacha? 150 minggacha ekan. 150 mingga qana telefon bo'ladi? Shu. Zo'r. O'rtoqlar, rosta keladigan holat ekanda. Bu tarafda o'sha yangi yil kirib keldi xullas bolalar. Rosta shu yerdan kelib sotib olish kerak. Yangi ekan. Pult. Velosiped ham sotiladi, по-моему, da. Velosiped ham sotiladimi? Nechi pul ekan? 700 ming, o'rtoqlar. Farg'onadagi барахолка damiz hozir. 700 mingga скоростной. По-моему, nechtalik bu? Bu 7 talik, a, скорость. Ha, 7 talik скорость ekan. Nomeringiz nechi? Xullas, 77 029 56 64. 77 0 29 56 64. Ukanga kelaverasizlar, velosiped sotiladi, o'rtoqlar. И yana kerak bo'lsa, bunaqa narsalar ham bor. YouTube'ga obuna bo'lib qo'ying. Instagramda yo'l yo'l aka 9600. Gap yo'q, aka. Obuna bo'lib qo'yinglar. Так, bitta полный o'sha aksessuarlar, antikvar tangalar. 1997-yildagi tanga. Zo'r. SSR narsalari ham bor ekan bu joy. Videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, menga obuna bo'lib, like bosib qo'ying. Xudo xohlasa, bundan ham zo'rlari chiqadi.